Biz sizlar bilan fontlar haqida gaplashishni davom ettiramiz va bugungi darsimizda local font nima ekanligi va uni qanday qilib veb sahifamizga qo'shib olishni o'rganib olamiz <türük> dars rejamizga keladigan bo'lsak u ikki qismdan tashkil topgan bo'ladi birinchi qismda biz local fonts haqida gaplashadigan bo'lsak ikkinchi qismda turli xil font formatlarini birma bir ko'rib chiqamiz local fonds nimaligini ko'rib chiqishdan oldin men o'tgan darsni bir marta qaytarib o'tmoqchi edim Biz o'tgan darsda ko'rdikki veb sahifamizga ikki xil yo'lda fond ko'rsatib o'tishimiz mumkin ekan birinchisi bu kerakli font fayllarni ko'chirib olib operatsion tizimimizga o'rnatib va veb sahifamizda font family xossasiga shu fondni nomini qiymat qilib ko'rsatib ishlatishimiz mumkin edi lekin buni o'zining kamchiligi bor edi agar bu font foydalanuvchini operatsion tizimida o'rnatilmagan bo'lsa brauzer boshqa fontni ishlatishga to'g'ri kelar edi va biz xohlagan natijaga erisha olmas edik ikkinchi yo'lni ham ko'rib o'tdik bu endi google Font saytiga kirib kerakli fontlarni tanlab va u yerdan kerakli havolalarni olib head qismiga joylashtirib bu fontni ishlatish edi to'g'ri bu yo'l osonroq va endi biz operatsion tizimga bog'lanib qolmas edik lekin bu yo'lni ham o'zini kamchiligi bor chunki biza veb sahifa yaratayotganda har doim ham internetga ulanmagan bo'lishimiz mumkin va shu holatlarda yokida veb sahifamiz yuklanayotgan payti foydalanuvchini internet tezligi past bo'ladigan bo'lsa bu fontni yuklay olishi qiyin de umuman yuklay olmasligi mumkin bo'ladi undan tashqari agar biz yuklayotgan servis ma'lum bir vaqtga ishlamay qoladigan bo'lsa bu fontni yuklay olmasdan veb sahifamiz boshqa fontda ekranga chiqishi mumkin bo'ladi va shuning uchun ham biza endi local fontsni ko'rib o'tamiz va local fonts yordamida biza veb saytimiz har doim biz ko'rsatgan fond yordamida ekranga chiqishini ta'minlashimiz ham mumkin bo'lar ekan unda kelinglar local fonts nima ekanligidan boshlaymiz local fonts nima ekan local fonts so'zi bu kerakli fondlarni yaratib ya'ni agar biza dizayner bo'lsak o'zimiz uchun kerakli fontlarni yaratishimiz mumkin yoki ya tayyor fontlarni ko'chirib olib masalan o'tgan darsda ko'rgan edik google Fonts saytiga o'tib biz download all tugmasini bosib kerakli fontlarni ko'chirib olishimiz mumkin ularni loyihamizga qo'shib veb sahifamizga local font ko'rinishida ulashimiz mumkin ekan demak agar biz kerakli fontlarni ko'chirib olib loyihamizga qo'shib ularni loyihamizda ishlatishimiz local fonds deb ataladi endi biz buni albatta amalda ko'rib o'tamiz uning uchun google fonds saytiga o'tamiz va bu saytdan kelinglar lato fontini light 300, regular 400 va masalan Bold 700 ni ko'chirib olamiz va endi bu yerda biz link ko'rinishda ko'rsatishimiz mumkin lekin endi biz bu fontni local ko'rinishda ko'rsatishimiz uchun download all tugmasini bosamiz mana ko'rishinglar mumkin bizda font ko'chirib olindi endi buni bosib arxivdan chiqarib ochadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin bizda bir nechta font fayllarini endi bizani qiladigan ishimiz bu fontlarni albatta loyihamizga qo'shish bo'ladi Uning uchun men buni ko'chirib olaman mən... va və... loyihamizni papkasini ochib bu yerda fonts nomli papka yaratib buni ichiga joylayman va və... latoni ichida ko'rishinglar mumkin bizaga kerakli fontlar bor endi esa bizani qiladigan ishimiz albatta bu fondni veb sahifamizga qo'shish bo'ladi uning uchun endi biza slaydga qaytib o'tamiz mana ko'rishingiz mumkin biz kerakli fontlarni ko'chirib oldik loyihamizni papkasiga qo'shib oldik endi keyingi qiladigan ishimiz biz qo'shgan fayllarni web sahifamizga ulash bo'ladi demak ulash uchun biz quyidagi CSS koddan foydalanishimiz mumkin ekan bu font face hisoblanadi va figurali qavslar ochilib birinchi yozadigan narsamiz bu albatta fondimizni nomi hisoblanadi va bu yerda biz fondimizni nomini ko'rsatishimiz mumkin keyingi qiladigan ishimiz albatta bu source xossasidan foydalanib url ya'ni bizning font faylimiz qayerda joylashganini ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi undan keyin yana font weight va fon xossalarini ko'rsatib o'tishimiz mumkin lekin bular majburiy emas endi kelinglar buni amalda kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz xo'sh bu yerda quyidagi kod bor ko'rishiglar mumkin html kod bitta sarlavhamiz va paragrafimizdan tashkil topgan undan tashqari stayle qismida fond face yordamida fond family ya'ni local fond qo'shilganini ko'rishimiz mumkin va bu yerda fondimizni nomi lato xohlagan nomimizni berishimiz mumkin lekin shuni bilishimiz kerak bu ko'rsatgan nomimizni Font family uchun keyinchalik qiymat sifatida ko'rsatib o'tamiz undan so'ng source xossasi yordamida bu lato tt faylimiz qayerda joylashganini ko'rsatib o'tishimiz mumkin unda kelinglar bu kodni ko'chirib olaman biz kodga o'tib mana ko'rishingiz mumkin hozirda bu lato fondimiz havolalar yordamida qo'shilgan endi endi buni o'chirib turaman va body qismiga albatta bu kodni joylashtiramiz va keyingi qiladigan ishimiz albatta bu style qismi style qismini ko'chirib olaman bu yerga joylashtiraman lekin bu yerda biza ozgina o'zgartirishlar kiritishimiz kerak qanaqa o'zgartirishlar biza fayl strukturamizni ochadigan bo'lsak ko'rishinglar mumkin bizada fonds papkasi yaratildi va uni ichida endi bizada kerakli font fayllari bor endi url qismida shu fayllarga to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz kerak va hozirda biza regular fayliga yo'l ko'rsatamiz uning uchun fondsga o'tib mana ko'rishinglar mumkin bizani index.html hml faylimiz fonds papkasi bilan bitta darajada joylashganini va shuning uchun biza fonds papkasiga kirib uni ichidagi lato papkasini ochib lato regular faylini ko'rsatib o'tishimiz kerak bo'lar ekan lato regular mana ko'rishinglar mumkin biza hozir local font yuklab oldik va agar endi biza buni saqlab Ko'rishingiz mumkin bu yerda biza paragraf elementiga font family lato ko'rsatib o'tganmiz va endi biz bu kodimizni live serverda ochib oladigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bizda hozir quyidagi matnimiz lato fontiga ega bo'ldi buni yana vat fond plagini yordamida tekshirib olsak bo'ladi buni bosib tanlashimiz mumkin mana lato font tanlangan va endi bu qismni tanlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bu default font, ya'ni brauzerimizni sozlamalar qismida oldindan belgilab qo'yilgan fondga ega bo'lar ekan va bu Times new roman lekin paragrafimiz lato fondiga ega va yana bir narsa biz odatda bundan keyin sans serif yoki yokida qaysidir fond oilasini ko'rsatib o'tamiz chunki bu fondni yuklab ola olmasak, bu oilaga tegishli ma'lum bir fond yuklanadi va saqlasak mana ko'rishimiz mumkin hech qanday o'zgarish bo'lmadi chunki biz lato fondini yuklay oldik mana ko'rishinglar mumkin fond o'rnatish unaqa qiyin emas ekan sizlar qiladigan ish bu fontni topib masalan google fond saytiga o'tib kerakli fontlarni topib uni yuklab olish bo'ladi va albatta uni loyihamizga qo'shib quyidagi fayllarimizga to'g'ri yo'lni ko'rsatsak bo'ldi ekan va e'tibor beringlar bu yerda sizlar xohlagan nominglarni berishinglar mumkin masalan latoni o'rniga lato, lato fonti deb berib bu yerda lato fonti deb yozadigan bo'lsanglar mana ko'rishinglar mumkin bizani shriftimiz ko'rinishi xuddi oldingidek va buni tanlaydigan bo'lsak hozirda lato fonti degan shrift bo'lsa ham u kerakli fontlarni olib bizaga natijani chiqarib berdi demak sizlar xohlagan fondinglarni nomini ko'rsatishingiz mumkin lekin odatda bu fontni google fond saytida qanday nomlangan bo'lsa xuddi shunday nomlash tavsiya etiladi saqlaymiz demak biz de mana fontni qo'shishni o'rganib oldik endi keyingi qiladigan ishimiz bu bir necha face ni qo'shish uchun misol ko'rib o'tamiz Font face ni o'tgan darsda ko'rib o'tgan edim bu yerda sizlar bir fondni bir necha xil turini tanlab ularni ko'chirib olish imkoniyatiga egasizlar va hozir ham biz kerakli fontlarni tanlab ularni ko'chirib oldik lekin biz hozirda ko'rishingiz mumkin faqatgina regular font face ni qo'shganmiz va agar endi biz boshqa font face larni qo'shmoqchi bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin quyidagi strukturadan foydalanishimiz mumkin demak bu yerda har doimgidek font family ni ko'rsatamiz undan so'ng esa source xossasi yordamida bold fayliga albatta yo'l ko'rsatilib undan keyin font weight qanday qiymat ko'rsatilganda quyidagi fayldagi font ishlatilishini ko'rsatib o'tamiz endi kelinglar buni amalda kod yozib, yanada yaxshiroq tushunib olamiz buning uchun men bu kodni ko'chirib olaman bu yerga o'tib demak yana o'zgartiradigan qismimiz bu albatta bold fayliga yo'l bo'ladi bu yerda yana fonts, lato va lato boldni ko'rsatib bu yerda font weihtni shunday qoldiramiz va endi h 1 uchun albatta font family lato va font weight 700 yuz bo'lib saqlasak va ve veb saytga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin hozirda bizning h 1 imiz quyidagi ko'rinishga ega bo'ldi va buni tekshirib ko'radigan bo'lsak bu 700 lato ko'rinishidagi matnga ega bo'ldik mana ko'rishinglar mumkin sizlar qolgan fayllarni ham birma bir qo'shib chiqishinglar mumkin masalan bu yerda man yana bir faylni ko'rsatishni o'rgataman va kelinglar bizla lato bold bolt itillikni qanday qo'shishni o'rgatib o'taman uning uchun bu yerda endi lato bolt itilikni tanlaymiz va font weight 700. lekin endi font style xossasi uchun italic qiymatini ko'rsatib va bu yerda h 1 uchun kelinglar font style italic ko'rsatadigan bo'lsak saqlasak mana ko'rishinglar mumkin bizani sallahamiz italic ya'ni ozgina qiyalagan ko'rinishda va undan tashqari qalin ko'rinishda ekranga chiqdi va bu ko'rinishdagi shrift quyidagi ko'rsatgan faylimizdan yuklanib olindi demak biza bir nechta font face qo'shishlarni o'rganib oldik va shu bilan local font qo'shishni o'rganib oldik Va mana ko'rishingiz mumkin local font qo'shish unchalik qiyin emas faqatgina qiladigan ishimiz bu kerakli fontlarni topib ko'chirib olib va veb sahifamizda shu font fayllarga to'g'ri yo'l ko'rsatish bo'lar ekan demak buni ham tushunib oldik va darsimizning ikkinchi qismi bu font formatlari haqida bo'ladi demak bizning font fayllarimiz turli xil formatga ega bo'lishi mumkin ekan agar biz kodimizga qaytib o'tadigan bo'lsak bu yerda ko'rishimiz mumkin bizani font fayllarimiz ttf formatiga ega ekan chap tarafda ham ko'rishimiz mumkin papka strukturamizda hamma fayllarimiz oxirda nuqta ttf kengaytmasiga ega demak bizani font fayllarimiz har xil formatga ega bo'lar ekan quyidagi jadvalda Font fayl formatlarini ko'rib o'tishimiz mumkin chapda format nomi o'ng tarafda esa uni tavsifini ko'rishimiz mumkin demak birinchisi bu ttf ya'ni biz hozirgacha ishlatib ko'rgan formatimiz hisoblanadi va bu ko'p brauzerlar tomonidan qo'llab quvvatlanadi qo'llab quvvatlash nima degani bizada de turli xil brauzerlar bor va ularning turli xil versiyalari bor va biza ko'rsatib o'tadigan formatimiz ma'lum bir brauzerda ishlasa boshqa brauzerda ishlamay qolishi mumkin va agar biza ttf formatida font ko'rsatib o'tadigan bo'lsak u ko'p brauzerlarda ishlash ta'minlanadi keyingi ko'radigan formatimiz bu vof formati va bu TTF ga qaraganda ko'proq brauzerlar qo'llab quvvatlaydi va fayl hajmi kichikroq bo'lar ekan demak voff dan afzallik taraflari bor bu ko'proq brauzerlar tomonidan qo'llab quvvatlanishi va albatta fayl hajmi kichikroq bo'lishi keyingisi esa bu voff 2.0, ya'ni ya'ni ning keyingi versiyasi bu esa ning siqilgan formati bo'lib undan ham kamroq hajmga ega bo'ladi ya'ni kamroq joy olar ekan lekin ga qaraganda kamroq brauzerlar tomonidan qo'llab quvvatlanadi va oxirgi ko'radigan formatimiz bu EOT formati hisoblanib u juda kam sonli brauzerlar tomonidan qo'llab quvvatlanadi ya'ni u ko'p brauzerlarda ishlamay qolish ehtimoli bor ekan va biza bir fond face uchun bir necha formatdagi fond fayllarni ko'rsatib o'tishimiz ham mumkin ekan mana biza fontd facedan foydalanib va bu yerda fond familyni ko'rsatib buni ko'rib o'tgan edik sorse qismida masalan ttf formatidagi faylga yo'l ko'rsatilib undan so'ng format va uning turi ko'rsatilib va vergul keyingi qatordan endi esa vo formatidagi fondga yo'l ko'rsatamiz va unga vo formatini ko'rsatib o'tamiz va undan tashqari vof ikki va iot ya'ni bir fondimizni necha xil formati bo'lsa hamma formatini quyidagicha birma bir manbar, sanab o'tishimiz mumkin ekan o'zi bunaqa ko'p formatlarni ko'rsatishdan nima maqsad biza bilamizki veb sahifamiza har xil brauzerlar tomonidan ochiladi ya'ni foydalanuvchilarimiz turli xil brauzerlardan foydalanishadi va ularning versiyalari bir foydalanuvchidan ikkinchi foydalanuvchiga o'tganda o'zgarishi mumkin va agar biza veb sahifamiza hamma foydalanuvchilar uchun bir xil shriftga ega bo'lgan holda ko'rsatishimiz uchun biza turli xil formatdagi fontlarni ko'rsatib o'tishimiz kerak bo'ladi lekin yana bitta qiziq savol bo'ladi google fondsga kirib shriftni ko'chirib olganimizda biza ko'rdik faqatgina ttf formatidagi fondimiz bor edi va endi savol tug'iladi qolgan formatdagi shriftlarni qayerdan olsak bo'ladi buning uchun biza maxsus veb servislardan foydalansak bo'ladi va ulardan biri bu transfonter saytiga o'tib ko'rishimiz mumkin kelinglar bu saytni ochib olamiz bu saytda ko'rishinglar mumkin mana Add Fonts tugmasi bor va bu tugma yordamida biza kerakli fontlarni qo'shishimiz mumkin va kelinglar boyagina google Fonts yordamida ko'chirib olgan fontlarimizni, ya'ni ttf formatidagi fontlarimizni bu yerga yuklaymiz mana ko'rishinglar mumkin ularni yuklanayotganini mana bizani hamma font fayllarimiz yuklanib bo'ldi va endi biza bu yerda sozlamalar qismiga o'tib bizga kerakli bo'lgan formatlarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin demak bizaga ttf EOT vof va vof 2 formatidagi fontlar kerak bo'ladi va endi tepa qismga chiqib convert tugmasini bosadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin bizani fontlarimiz tayyor bo'ldi va download tugmasini bosib quyidagi arxivni ochadigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin endi bizani fontlarimiz turli xil formatga ega bo'ldi mana lato black uchun eot ttf vof WoW va vovf WoW 2 formati bor va lato black sli uchun ham iot TTF, wovf vovf WoW 2 va ko'rishingiz mumkin biza boya ko'rsatgan har bitta faylimiz uchun yana qo'shimcha 3 ta formatdagi fayllar yaratildi va bu faylni oxirda ko'rishingiz mumkin stylesheets.css faylimiz bor agar biz buni VS Code yordamida ochadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bizda tayyor font face qoidalari mavjud va biza buni shundoq ko'chirib olib veb sahifamizga o'tib faqatgina qiladigan ishimiz albatta bu url ya'ni bu fayllarimiz joylashgan joyni to'g'ri ko'rsatishimiz kerak bo'ladi demak sizlar bu fayllarni ko'chirib olib folder qismiga bu fayllarni o'rniga joylashtirib va url qismini to'g'irlab olish yordamida har xil formatdagi fondlarni ko'rsatishinglar mumkin bo'ladi mana ko'rishinglar mumkin bu yerda hamma xossalar ko'rsatib o'tilgan man o'ylayman fond formatlari ham tushunarli bo'ldi demak agar biza ko'rsatib o'tgan fondimiz deyarli hamma foydalanuvchilarga bir xil ko'rinishda ekranga chiqishini xohlasak uni har xil formatda ko'rsatib o'tishimiz kerak bo'lar ekan demak bu qismni ham tushunib oldik va biza local font qo'shishni o'rganib oldik va local fontni foydali tarafi u endi boshqa veb servislarga bog'langan bo'lmaydi va biz endi fondlarni ko'chirib olib veb sahifamizga qo'shib to'g'ri yo'l ko'rsatish yordamida o'zimizani veb sahifamizda qiyinchiliksiz ishlatishimiz mumkin ekan va darsimizni shu joyid tugatsak bo'ladi endi keyingi darsda biz fond xossalarni birma bir ko'rib tushunib amalda kod yozib yanada yaxshiroq bilib olamiz